va bizga iltimos shu dizayneri chaqiringlar deb yozdilar va biz ularni chaqirdik. Birinchi o'rinda bu sifat va kiyimga ma'no berish o'rganish kerak. Hammaga qiziq, brendingizning nomi nima uchun Azakar Marana? O'zimni buvimga shogird bo'lib tushganman. Umuman frizering yopishtirilmagan. Juda ham qiziqtirdingiz. Ko'proq mening stilimni puzzle deb bilishadi. O'zbekistondagi top 3 dizayner sizning fikringizcha kim? 160 dollardan 220 dollargacha bilmayman nima shunaqa. Lekin juda ham shov-shov bo'ldi. Pokazlar juda ham zo'r chiqdi. Assalomu alaykum Fashion Friends kuzatuvchilari. Bugun bizda yana intervyu. Mehmonimiz juda ham hamma intizorlik bilan kutgan va bizga iltimos shu dizaynerni chaqiringlar deb yozdilar va biz ularni chaqirdik. Azakar Marana brendining asoschisi Komola opa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Eng avvalo rahmat taklifimizga yodimi vaqt ajratganingiz uchun. Juda ham xursand bo'ldim. Rahmat kelganingizga. Xush kelibsizlar bizning uyimizga. Moda uyimizga. Birinchi pichliyani etsam, juda ham chiroyli. Narsa olmasanglar ham, menimcha prosta kiyib va shikshatsa qilib ketsanglar bo'ladi. Bu yerda idealar olsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli. Rahmat shunaqa estetikni magazin ochganingiz uchun. Bunaqa menimcha birinchi bo'lib siz ochgansiz va nomer 1 hozirgi kunda. O'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot aytib bersangiz, masalan, yoshingiz, qayerda o'qigansiz va brendingiz ochganiga necha yil bo'ldi. Qolganini esa suhbat davomida davom ettiramiz. Yoshim esimda yo'q, to'g'risi bu anaqa hozir gap emas. Anchadan beri o'ylamaydigan bo'lib qoldim yosh ustidan. Toshkentda tug'ilganman. Toshkentda san'atkor deb bo'lmaydi, ijodkorlar oilasida tug'ilganim uchun kichkinaligimdan biz uyimizda har doim hamisha mehmonlarda rassomlar, kompozitorlar, har xil san'atga taalluqli insonlar kelardi-da. Shu yoshligimdan o'zi bilgan edim. San'atga tegishli bir ish anaqa ish yurg'izaman deb musiqaga ham berishgan, raqsga ham berishgan, lekin ko'pincha menga rasm chizishga ko'proq tortinardim rasm chizishga. Shu bilan maktabda o'qib yurgan paytimda dizayner bizda u paytda bunaqa soha yo'q edi, lekin men chizib o'tirib, kiyim chizib o'tirardim va bilardim shu kiyimni yaratishim kerak bo'lganligini-da. O'shanda kollejlar bo'lmasdi, texnikumlarga borib va shu sohaga o'rganmoqchi bo'lgan paytimda yaxshi joy topolmagan o'qish uchun, shuning uchun o'zimni buvimga shogird bo'lib tushganman va o'sha paytda kurish degan xudojnik po kostyumim ayol bo'lganlar. Ularga borib, ular menga rasm eskiz chizish o'rgatganlar va qanday uni yaratishni o'rgatganlar. Shundan keyin men rasomchilikka o'qishga kirdim. Rasm chizishni yaxshilab o'rgandim. Undan keyin bitirganimda Komolni Behzod birinchi kurs ochilayotgandi libos dizayni. O'shanda yuqori ballar bilan o'qishga kirganman. Birinchilardan va to'g'risini aytsam, birinchi yil Komolni Behzod shunaqa zo'r bo'lgan. Yaponiyadan, Rossiyadan va Angliyadan o'qituvchilar kelardi. Tekstil institutidan o'qituvchilar kelar, Larina Chursina bizga o'rgatishardi, lekin keyingi yil bu chet eldan kelgan o'qituvchilarga kontrakt tugagani uchun faqat tekstilni o'qituvchilari qolgan va ularni bizni ko'payib borganimizdan kuchi yetmagan va 3-chi kursga borib biz ancha orqaga tortildik-da. Shuning uchun men chet elga o'qishga o'zimga qaror qo'ydim va o'shanda qidirib yurganman. Italiyaga ketmoqchi bo'lganman. Anaqa sobeседованиедан hech ham o'ta olmaganim uchun faqat Ispaniya o'xshab qoldim. Hamma so'raydi, nimaga Ispaniya? Chunki Milan bu modalar nima desa bo'ladi, современный моданың шахары, Париж bu моданың vatani deyishadi. Nimaga Ispaniya? Men o'ylaymanki, juda ham to'g'ri tanlov bo'lgan, chunki Ispaniya aynan zamonaviy kiyimlar uchun Ispaniyaning dizaynerlari va ularni fashion industriyasi ancha oldinda. Masalan, Inditex gruppasi bu Ispaniyadagi kompaniya hisoblanadi. Juda ham ko'p kompaniyalar biz ko'plar Italiya yoki Fransiya deb o'ylasa, ular Ispaniya kompaniyasi hisoblanadi. Ispaniyaga borganlaringiz haqida aytib bersangiz, o'tdi menimcha dizaynerlik vaqti ham boshqacha bo'lsa kerak. O'zbekiston bilan umuman boshqacha. Pichliyalaringiz qanaqa bo'lgan? Necha yil o'qigansiz? Ispaniya to'g'risini aytsam, masalan, bu yerda
O'zbekistonni aynan rasmdan ko'proq bizaga talab bo'lgan bo'lsa, Ispaniyada teskari bo'ladi. Qancha tez eskiz va hamma narsa tez bo'lish kerak edi. Shuning uchun ham Ispaniyada aynan tez moda rivojlangan edi. Ular eskiz praktichnost, tez va mana chizdi, tikildi 2 yilda. Mana shunaqa ularni aniq metodi va to'g'risini aytsam, menga juda ham katta yordam berdi bu narsa. Chunki biz bu yerda ko'proq kuchurni ishlarga, ko'proq ruchnoylarga e'tibor bergan bo'lsak, u yerda men aynan tez modaga o'rganishga menga qanaqadir nima desa bo'ladi, yordam berdi. Va bu ikkita narsani men birlashtirdim. Ya'ni men kuchuram ishlamayman, tez moda ham qilmayman. Uni o'rtadagi premium narxdagi kiyimlar yarataman. Ya'ni milliychiligimizni saqlab qolib, bizani qadriyatni saqlab turib va uni har kungi kiyimlarga kiyib va uni bizani mijozlarimizga qulay kiyimlar yaratishga harakat qilamiz. Sizning kiyimlaringizni kapsulni kolleksiya desa bo'ladi. Chunki pasiniyamni kunga, vecherniga ham hamma narsaga tushib ketadi. Va menga eng yoqadigan joyi bu 2 xil, 3 xil adresni aralashtirib bitta chiroyli san'at asari yaratasiz. Bu juda ham to'nki ish hisoblanadi. Sal noto'g'ri qilib qo'ysiz, o'sha juda ham bachkana yoki xunu narsa bo'lib qoladi. Bunga texnikasini tushuntirib bera olsangiz agar imkoni bo'lsa. Bu texnikasi mana siz haqiqatdan ham e'tibor berdingiz. Bizning brendimizni aynan DNKsini tan oladigan DNKsi mana shu 2-3 xil rangdagi как коллаж uslubda ishlaymiz. Bu uslub menga qachon keldi, ya'ni student bo'lgan paytlarimda Ispaniyada, u paytda internet yaxshi ishlamasdi, WhatsApp, Telegram bo'lmasdi va onam menga O'zbekistondan posilkada matolar yuborardilar. И qaysidir mato 2-3 metr bo'lardi, qaysidir 15 metr bo'lardi, qaysidir yarim metr bo'lardi va har bitta olgan mato men uchun qadrli bo'lgan. Shu kaltta qolgan nima desa bo'ladi, bo'lak matoni tashlamaslikka men uni как коллаж qilib bizda tag'i Ispaniyada mani stilimi puzzle deyishgan o'shanda. Puzzle qilib bir-biriga ulab-ulab bizda quroq deyiladi. Endi kattaroq anaqa mato bo'lgani uchun puzzle deb aytishganiga ko'proq mani stilimi puzzle deb bilishadi. O'shandan beri men shu stilga ushlanib va uni nima desa yanada sifatliroq qilib mana shu kungacha shu bizani tanittiradigan stillardan biri deb hisoblayman. Podpishchiklarimiz yozishuvda agar Azokar Maranaga borsangiz so'rang, menimcha hammaga qiziq, brendingizning nomi nima uchun Azokar Marana? Buni ma'nosi bormi yoki prosta o'zingizga yoqqani uchun qo'yganmisiz? Azokar Marana bu birinchidan meni taxallusim. Ispaniyada o'qib yurgan paytimda men kichkina bolaga ham qarab yurardim. U meni ismimni Komola deb aytolmasdi, chunki ularda Komola bu как приставка-da. И у меня Ашукар деп чакырарды, Ашукар шекер деген. Ва у пайтта энди сочим узун, қора ва ҳар йили пляжга бориб загар олардым. И Марена бу сочи қора қизларни Марена дешарди-да. И шу иккита сўз бирга Ашукар Марена ва уни маъноси, асл маъноси жигарин шекер. Вот. O'shanchu shu meni taxallusimni уже brendga как бы qo'ydim-da. Hozirgi kunda brendingiz yaratishingizga Ispaniya juda ham katta yordam bergan ekan. Nomingizda ham ishlash texnikasiga hammasiga sababchi bo'lgan ekan. Texnikasiga kelsa, Ispaniyaning texnikasi, andazalari bizanikiga qaraganda juda ham boshqachami? Chunki bizda bilasiz, har xil texnika bo'yicha ish olib boradi. Sizning texnikangiz qanaqa? Ispaniya texnikasi haqiqatdan ham ajralib turadi boshqa davlatdagi texnikalarga qaraganda. Men aytganimdek, ular ancha yengillashtirilgan va kundalik hayotga osonlashtirilgan. Osonlashtirilgani bilan ham
qulay kiyim yaratishga yordam beradigan texnikasi bor va uni juda ham ko'p sirlari ham bor. Chunki men 5 yil davomida Ispaniya Sevilya shahrida flamenko konyalarni tikardim. Flamenko konyalar u bizning milliy choponlar bo'lsa, Ispaniyada flamenko konya kiyishadi valanlar bilan birga. Shuning uchun ham valanlarni juda ham yaxshi ko'raman. Ko'p kiyimlarimizda valan bor va valanni bichish o'zini texnikasi bor albatta. Undan tashqari yana sirlari juda ham ko'p. Hamma sirlarimni ham aytsam hozir qaqta noto'g'ri bo'ladi, lekin haqiqatan har bitta kiyimimizda albatta o'shanga bizani mijozlarimizga kelib biladi shu bitta kiyimda shu qanaqadir izyuminkasi bor, boshqa dizayner bizda bu izyuminkani ko'rsatib bera olmaydi. O'tta masalan ichki ishlaydigan cho'mchalarimizda bor shunaqa sirlari. Flamenko konyada masalan ular bu konyalarni har yili mart oyida bayram bo'ladi. Bir haftaning ichida hamma ayol 4 oylik chaqaloqdan 80 yoshli ayolgacha o'sha flamenko konyani kiyishadi va uni ichki bekitilgan cho'mchaklari bo'ladi. Yoki qanaqadir ham nima desa bo'ladi, shoflari bo'ladi. Shu shoflarni men o'zimizani yaratayotgan dizaynimizga urg'u berganman. Значит, Испанияның техникасы тез iş bitiş va anzada ham qulaylik, tez bitadigan narsa ekan. Keyingi kolleksiya yaratayotganingizda nimadan, kimdan ilhomlanasiz? Oxirgi kolleksiya haqida ham gapirib o'tsangiz. Har doim o'ylaymanki, kolleksiya yaratib bo'lganimdan keyin va keyingi yil nima kolleksiya qilar ekanman, ideyam qolmadi, nima yengillik qilar ekanman deb o'ylanib qolaman, lekin ideya nima desa bo'ladi, o'ylamagan paytda keladi. Masalan, mana shu oxirgi kolleksiyamizga bu ideya haqiqatan eski ideya bo'lgan. Ancha yildan beri buni hech qanaqadir qo'rqib yoki o'zimni tayyor deb his qilmaganman. Cho'zavergaman, mayli qilaman. Bu yil уже men bildim, shu kolleksiyani qilishim kerak. Oxirgi kolleksiyamiz ham men dodamga bag'ishladim. Dodam 100 yoshlariga va dodam yozuvchi, shoir bo'lganlar. Qirq yil avval juda ham O'zbekistonda taniqli qo'shiq yaratganlar. Kuyladil kajdutorim degan va ko'p yillar davomida bu qo'shiq xalq qo'shig'i deb etilgan, chunki dodam 80-yil yilda qoralanganlarda va hamma o'zlarining ijodlarini nomlari o'chirilib tashlangan. Ularni qo'shiqlarini hamma ijodlarida xalq qo'shig'i deb qo'yilgan edi. Mana oxirgi yillarda ular oqlanganlar, biz hozirgi eshitamiz qo'shiqlarini va albatta ularni nomlari yoziladi. Shunga atab kolleksiya yaratganman, dutorim degan va agar sezgan bo'lsangiz, mana shu kolleksiyalarimizda adresi aynan shu kolleksiyaga atab qilingan dutor va notalar ham yaratganmiz adresda va bu adres o'ylayman men uchun juda ham noyob, men uchun juda ham qadrli kolleksiya va mana hozirgi agar yoshlar dodamlarni eshitmagan bo'lsa, men shu kolleksiyadan keyin ko'plar Google'dan qidirdi, mandan so'rashdi va men o'ylaymanki, shu dodamni eslaganim uchun juda ham eslaydigan odamlar, yana taniydigan, biladigan bir sabab bo'ldi deb o'ylayman. Va shu kolleksiyalarda biz nima e'tibor qilamiz? Birinchi o'rinda matoga, o'zimizning boshidan avtorskiy kolleksiyaga albatta o'zimizning mato yaratamiz. Adresdan va bizani vintaj matolarni ishlatamiz. O'shaning uchun ham pokazingizni konservatoriyada qilibsiz-da, shu narsaga mos bo'lsin, uyg'un bo'lsin deb. Lekin juda ham shov-shuv bo'ldi, pokazingiz juda ham zo'r chiqdi. Organizatorlar hammasiga rahmat, shunaqa chiroyli shedevr bizga yaratib berganingiz uchun. Instagramni boshida qarasam, zagalovka bor ekan, ekologiyaga asoslanib ishlar ekansiz. Shu haqida to'liq ma'lumot bersangiz, bu nima degani? Bizning brendimiz ustoychivi, barqaror, mana barqaror brend ekan. Ko'plar bizni dizaynerlar sustainable deydi. Ko'plar ekologik yoki shu barqaror bir anaqa adashtiradi. Lekin mana ekologiyski kiyimlar va barqarorlik kiyim ajralib turadi nimadan? Ekologiyski kiyim bu tabiiy matolardan yaratilgan kiyim, ona tabiat bergan sirgiyolardan qilingan kiyim. Barqarorlik kiyimlar bu
tabiatga zarar keltirmaydigan, ya'ni bir xil paytlarda bu qayta ishlangan matolar yoki qadimgi matolar yoki kishi jarayonida masalan ko'plar ekologik deydi, lekin bu kiyimga frizelin ham yopishtiradi, dublerin ham yopishtiradi, bu уже ekologik hisoblanmaydi. Chunki birinchidan inson badani nafas olmaydi, ikkinchidan shu bor mato xususiyati o'ladi. Biz shu narsaga juda ham ko'p e'tibor beramiz. Umuman sintetik yoki industrial mato ishlatmaymiz. Agar industrial bo'lsa, bu vintage hisoblanadi, 40 yil, 30 yil avvalgi matolar va butun dunyoda qaysi davlatda bo'lsam, albatta o'tta qanaqadan qadimki furnitura yoki mato qidirib, o'shalarni biz o'zimizning kolleksiyamizda ishlatib, bu bizani kiyimlarimizdan yagona va betakror deb bilamiz. Уже juda ham ko'p kopiyalar bo'lib ketyapti, lekin ko'p izyuminkani hamma ham bilmaydi, nima qilinganini. Shu etisko ichida cho'nchaklari, hammasini o'z sirlari bor. Shunda siz kostyumlaringizda frizering yoki dublering ishlatilmaydimi yoki ishlatilmaydi? Umuman ishlatilmaydi, faqat biz choklari sitilmaslik uchun chokkaga va chetidan ip chiqib ketmaslik uchun frizering yopishtiramiz. Frizering, dublering. Lekin masalan, jaketlarimizda yoki kuplatani degan dushgrekalarimizni ham ko'rsanglar, biz hech qachon ichiga sintetik aralashtirmay qo'yamiz. Ichida qayta ishlatilgan paxta va umuman frizelin yopishtirilmagan. Biz ko'proq matoni sifatiga qaraymiz, mato ishlab chiqarishiga, uni marg'ilonda udar deyiladi, ko'proq udar berib matoni mahkam qilib to'qib beradigan o'sha narsaga ko'proq e'tibor beramiz. Ya'ni umuman frizelin yopishtirmaydigan qilib kiyim sifati frizelinsiz yaxshi turib beradigan qilishga o'zimiz harakat qilamiz. Qoyil, men o'ylardim, dublerlari bor bo'lsa kerak, chunki qotib turadi. Bunaqa hamma texnika sirlarini o'zingiz o'qib ko'rsangiz bor, bilamiz, o'rgatasizmi? O'z aytgandek, ispanski stilda hammasi shunaqa. Bizda mana maktab ochildi. Endi sovuq bo'lgan sababi ozgina to'xtab qolingan, lekin albatta bizning programmamizda aynan shu narsaga e'tibor berib va bizning matolar bilan qanday ishlash va uni ekologik tarafdan ham va barqarorlik tarafini saqlab qolish ham ko'rsatamiz. Hamma sirlaringizni kurslaringizda o'rgatasiz. Albatta. Kimga qiziq bo'lsa, shu cho'ponlarga o'xshab tikmoqchi bo'lsanglar, kelsanglar bo'lar ekan kurslariga yozinglar. Albatta, bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Bizning kursimiz 4 oylik va 4 oy ichida men hech ham va'da bermayman, 4 oydan keyin brend bo'lib ishlab ketiladigan bu narsa juda ham ko'p yillar davomida o'rgangan narsa, hali-hali o'rganmoqmiz. Hali-hali chunki yengilliklar chiqadi, yangi требованияlar chiqadi. Bizning kurslarimizda o'zini yo'lini topib ketadigan qilib va ko'plar masalan charchab, yo'q, qiyin ekan, ketib qolaman degan bo'lmaslik uchun va o'zini yo'lini topib ketadigan deb va birinchi o'rinda kiyimni to'g'ri yaratish. Pul ketidan emas, chunki pul ishlash bu yillar davomida keladigan narsa. Birinchi o'rinda bu sifat va kiyimga ma'no berish o'rganish kerak. Shu narsani o'rgatasiz. Sizning ishxonangiz bot magazin hisoblanadi. Tikuvchilaringiz ham shu yerda bo'ladimi yoki boshqa joydami ularning ishxonasi? Biz tikuvchilarimiz har doim biz birga bo'lishimiz kerak, chunki kiyimlar har bitta kiyim даже biz fasonini qaytarsak ham ular ishlaydigan materialimizni qaytarilmaydi. Shuning uchun tikuvchilar bilan yaqin ishlab turishimiz kerak. Shuning uchun bizning tikuvchilarimiz ikkinchi etajda, bizning mastersko'y ikkinchi etajda, hamma narsa shu yerda tikiladi, shu yerda sotiladi. Hammaga qiziqdi bu, o'shaning uchun Instagramdan, YouTube'dan kelgan savollarni beraveraman. Ko'rgan odamlar xursand bo'lsin deb. Va eng qizig'i, sizlarda kiyimlar, obrazlar necha puldan boshlanib, necha pulgacha? Har xil, narxlar har xil. Masalan, agar bluzkalarga kelsak, bluzkalarimizni уже 2-3 yil davomida bitta narxda ushlab o'tiribmiz. Bular 160 dollardan 220 dollargacha, примерно mana shunaqa. So'mda hozir aytolmayman, chunki so'mda hisoblash kerak. Masalan, hamma so'raydigan qiziqarli dushgrekalarimizda. Dushgrekalarimiz 430 dollardan 450 dollargacha.
Bunun sebebi 2 xil narx 430 dollarlik bu sal yuqaro 450 dollarlik u sal qalinroq shu greyka va u minus havoga ham to'g'ri keladi. Mana. Keyin yana nima desa bo'ladi? Ko'ngillarimizda 280 dollardan где-то 500 dollargacha atrofida u ishlatilgan matolardan va fasoniga qarab narxlar shunaqa. Menimcha birinchi dizayner bo'ldingiz, biroq hamma narsasini aytib chiqqan. Chunki hamma aytadi, eng arzon narsamiz va qimmat narsamiz. Siz juda ham foydali odamlarga aytdingiz. Kurtkalarni, misol uchun, buskalarni ko'ylaklarni. Rahmat. Juda ham xursand bo'ldik. Qimmatimiz juda ham qiziq ketyapti va savollarimiz tugab boryapti. Hammaga beradigan eng aktual savollarimiz bor. O'zbekistondagi top 3ta dizayner sizning fikringizcha kim? Top 3ta dizayner, masalan, men uchun birinchi o'rinda deyman, hamma dizaynerlar o'ziga yarasha juda ham ishi nima desa bo'ladi, yuqori sifatda men tanigan dizaynerlarni, ularni 3taga kiradigan men Saida Amira aytaman, Zulfiya Sultan, даже 3tadan ko'p deyish mumkin, Zulfiya Sultan, mana Lali Dildora Kasimova va o'ylaymanki juda ham ko'p. Hozirgi kunda juda ham ko'payib boryapti. Da, juda ham ko'payib boryapti. I to'g'risini aytsam, nima xursand bo'laman. Hozir dizaynerlarni va bizning brendimizning sifati juda ham yuqori bo'yapti. Agar 5-6 yil avval chet elga kolleksiyalar chiqardi-da, ma o'ylardim, voy, derdim, puli bor-da dizayneri kolleksiyasini, xunuk kolleksiyalarni ko'rsatishardi. Hozir haqiqatdan ham biz modani chiroyli qilib va sifatli qilib chiqaradigan kolleksiyalar chet elga juda ham ko'p chiqyapti. Bu juda ham sezilarli darajada va brendlar va dizaynerlar juda ham ko'payib, sifati ham ko'payyapti. Keyingi savolimiz qiz bolaning garderobida bo'lishi kerak bo'lgan 3ta narsa. Har doim aytishadi qora ko'ngil, Chanel ko'ngil, u klassik. Yana men o'ylayman, обязательно hozir bitta chopon, natsionalni chopon va uchinchisi jinsi. U любой narsalarni kiyib ketadigan kim. Adashim, oxirgi savolim deb, pokazlar haqida so'rayman deb esimga chiqib qoldi. Bilamizki, siz O'zbekiston nomini juda ham ko'p dunyolarga, shaharlarga olib borib tanittiryapsiz pokazlarda. O'sha pokazlaringiz haqida aytib bersangiz, qaysi davlatlarga borgansiz? Hozirgi kunda, kelajakda qanaqa pokazlarni niyat qilib qo'ygansiz? Ijli rejalashtirib. Uji biz yangi kolleksiya ustidan ishlashni boshladik. Umuman boshqacha bo'ladi. Va joyi joylan o'ylab turibmiz. Juda ham o'ylayman, noyob joy deb bo'ladi deb o'ylayman. Hech kim kutmagan deb o'ylayman. Va juda ham ko'p davlatlarda kolleksiyalarni ko'rsatdik. Oxirgi marta mana komanda bilan Fazliddin Anvarov bilan biz kolleksiyamizni Sevilya shahrida ko'rsatdik. Hali-haligacha bitta birinchi va yagona o'zbek dizayner o'sha yerda o'z kolleksiyasini namoyish qilgan deb bilishadi. Chunki undan boshqa dizaynerlar kelmagan haligacha Sevilyaga. Lekin juda ham ilhomlantiriladigan shahar, juda ham ayniqsa biz o'zbek dizaynerlarimizga juda ham qanaqa ilhom uyg'ontiradigan joylari juda ham ko'p. Undan tashqari men birinchi o'zbek dizayneri Brazil Fashion Week'da bo'lganman va undan tashqari ko'p Yevropa shaharlarida kaka Fashion Week'lada ham выставкаlarda ham qatnashib kelganman. Unda tez kunlarda sizdan yangi pokazlar kutib qolamiz. Juda ham qiziqtirdingiz. O'zim ham kutib qolaman. Va sizga aytmoqchi bo'lgan gapim bor. Menimcha juda ham vajli. Men ham o'zim kak dizayner yoshligimdan adresni yomon ko'rardim. Bilmayman, o'zbek bo'lganim bo'lsam ham yoqtirmasdim. Sizni mana ancha yildan beri kuzatib boraman. Shunaqangi meni mehrimni uyg'otdingiz o'zimizning natsionalni matolarimizga. Hozirgi kunda kelajakda men ham niyat qilib qo'ydim, mana shu natsionalni kolleksiya qilib O'zbekistonni tanitish uchun. Rahmat sizga shunaqa chiroyli kolleksiya yaratganingiz uchun.
aktualni hamma kiyimlar bilan pishadigan. Juda ham xursand bo'ldim. Siz bilan suhbatlashganim uchun ham juda ham xursand bo'ldim. Vaqt ajratganingiz uchun eng avvalo yodimasdan yoshlarni qo'llab-quvvatlagani, yordam berasiz. Rahmat kutgan. Suhbatimiz shunaqa tez yakunlanib qoldi. Siz bilan qiziq bo'ldi gaplashish. Rahmat, xursand bo'ldim. Kelganingizga, kelib turinglar, ilhomlaninglar. Xudo xolisa, endi ko'p gap turamiz. Rahmat. Keyingi sonlarimizda ko'rishguncha xayr.